Zambran Andijon halkı vakilleri, nuroniylari, oqsoqollari, mahalla raislari, yoshlari bilan ko'rishdik, tadbirkorlar bilan ko'rishyapmiz. Bitta gapni yuragimdan aytishim kerak. Kechagi Andijon emas hozir. Kechagi xalqimiz emas, kechagi yoshlarimiz emas. Ularning istaklarini, ularning niyatlarini ko'chalardagi obodonlashda ko'rib, g'urur bo'lib turgan O'zbekiston bayroqlarini ko'rib, ma'naviyatimizga haqiqatda to'g'ri xulosa qilganlaringni ko'rib, albatta har bir inson faxrlanadi va men har safar Andijonga kelib ko'p narsalarni boshqa viloyatlarga o'rnak ko'rsaman. Bu safar ham ko'p narsalarni o'zimga olib ketyapman. Har bir sohada agar vatanparvarlik amalda bo'lsa, o'shanda Andijonda ham o'zgarishlar bo'ladi, respublikada ham o'zgarishlar bo'ladi. Albatta, har bir inson kichkinagina oilasida ham dunyo tinch bo'lsin deydi, yurtim tinch bo'lsin deydi. Obod bo'lsin deydi. Ana shu tinchlik, obodlikdan biz albatta rejalar qilamiz. Eng katta maqsad muddaomiz yangi O'zbekistonni qurish. Bu balamparvoz gap emas. Mana ko'proq viloyatlarda yurganimda maqsadim ongli ravishda dunyo qarashimizni o'zgarmas ekan biz o'zimiz yashashga intilish va har kuni mehnat bilan halol pok bo'lib yurmasak natija bo'lmaydi. Endi talab boshqacharoq bo'ladi, tizim boshqacharoq bo'ladi. Butun davlat idoralari pastga tushadi. Bitta mezon odamlarni rozi qilish. Yangi O'zbekiston massivi deganda uylar ham bo'ladi, maktab ham bo'ladi, tibbiyot ham bo'ladi, madaniyat ham bo'ladi, ma'rifat ham bo'ladi. Shahrixonda 324 ming aholi yashayotgan joyda masala juda og'ir edi. Shuning uchun men qaror qabul qildim. Shahrixonda yana 100 ta yangi ko'p qavatli uylar quramiz. Bu Andijon tarixida revolyutsion qadam bo'ladi. Shahrixonliklar ham yaxshi yashashga haqqi bor. Shuning uchun 100 ta yangi qurilayotgan uyga Qo'chqorov Ramatov bilan ipotekani menga bir haftada taklifni berasizlar. Ramatov Qo'chqorov komissiya tuzib, 3 oyda Andijon shahri va Asaka Shahrixonda urbanizatsiya dasturi qiladi. Aholisi 100 mingdan oshadigan Asaka va Shahrixon shaharlari viloyat bo'ysuniga o'tkaziladi. Qo'chqorov ipoteka dasturi uchun Andijonga qo'shimcha 100 million dollar ajratadi. Abdurahmonov Tursunov bir oyda shahardagi Boburshoh ko'chasining Xitoy tajribasi asosida ishlab chiqilgan arxitektura qiyofasi loyihasi mablag'ini hal qilib, qurilishni yil yakunigacha bajarish bo'yicha taklif kirgizadi. Viloyat hokimligi ham yangi Andijon massiviga ko'chib o'tadi. Hozirgi viloyat hokimligi o'rnida zamonaviy arxitektura yechimlariga asoslangan biznes markaz, yashil park, mehmonxona, turizm va savdo markazi quriladi. Men o'ylayman, u odamlarga ma'qul bo'ladi. Ramatov, Mahkamov, Rahmetov bir oyda Xonobod, Andijon, Izboskan, Asaka temiryo'l aylanmasida poyezd qatnovini yo'lga qo'yadi. 2 oyda Andijon, Qo'qon, Andijon, Toshkent, Andijon, Termiz, Andijon, Qo'ng'irot yo'nalish qatnovini 2 karra oshirish kerak. Mahkam bir oyda Andijon Shahrixon, Andijon Asaka, Andijon Do'stlik yo'nalishdagi yangi avtobus qatnovlarini 2 barobar ko'paytirsin. Bu ham Andijon uchun yengillik va adolat bo'ladi desak to'g'ri bo'ladi. Endi rayondagi bo'lgan shu 5 ming odamni Ramatov o'zi bosh bo'lib o'rgatadi. Mirzayev, Qodirov, Boboyev, Quronboyev har biri 4 tadan tumanni bo'lib olib 909 ta mahallada yangicha ishlash tizimi qiladi. Bular har bir mahalla ko'chasiga ariq va yo'l bo'yida tut, uzum, meva daraxt, gul urug' ko'chatlarini tarqatadi, 5 qator qilib ektiradi. Bu Andijon tajribasi bo'ladi. Yil yakuni bo'yicha esa Andijonning 909 ta mahallasida hamma odam band, hamma joy obod va ozoda muhit bo'lishi shart. Umuman Qo'chqorov, Narqulov, Ubaydullayev bir haftada 909 ta mahallaning meva sabzavot, chorvachilik, hunarmandchilik, kasanachilik, sanoat, savdo va xizmatga chuqur ixtisoslashtirish bo'yicha dastur qiladi. Agar shu ishlarni Andijonda yo'lga qo'ysak, butun respublika Andijon namunasini ko'radi. Agar biz bugun Andijonda o'zgarishni xohlasak, Andijon tizimiga o'tamiz. Kechagida yashashga bugun haqqimiz yo'q. O'zbek qo'shiqchilik san'ati rivojiga hissa qo'shgan O'zbekiston xalq artisti, Tojikiston xalq artisti Navoiy nomidagi mukofot sovrindori Sherali Jo'rayev yoshlarga bir katta maktab qoldirib ketgan desak to'g'ri bo'ladi. Agar adolatsizlik bo'lmaganda edi o'sha umr paytida bugun Sherali Jo'rayev yonimizda bo'lardi. Dohalar yetmaydigandek Sherali Jo'rayevga o'xshagan Erkin Vohidov
Abdullah Aripov, Halima Xudoyberdiyevalar haqqatda yetişmeydi. Agar sizler razı bo'lsalaring, Andijon shahridagi sanat maktabiga Sherali Jo'rayev nomini bersak-da, shunday maktab yarataylikki, bu Andijon yoshlariga bir namuna maktabi bo'lsa, men o'ylayman to'g'ri bo'ladi. Eng katta ibora bizda bu amalda inson qadri. Shunday bir ilmiy markaz qilaylikki, Sherali Jo'rayevning ruhini shod qilib, o'sha yerda o'qigan bolalarimiz maqomni, san'atni, o'zbek xalqini buyukligini tarannum etib, ota-onalar ham xursand bo'lsin. Otamizni ijodini ikki pallaga bo'ladigan bo'lsam, 90-yilga cha bo'lgan davrlarida mana 25 yilga yaqin taqiqda yurdilar. Bu otamizni ijodini ikkinchi davri 2016-yildan boshlandi. Sizning sharofatingiz bilan, sizning e'tiboringiz bilan biz har yili aqlimizni taniganimizdan biri mustaqillik bayramini tomosha qilib yurib, otamiz chiqarmikin, o'zbegimda aytarmikin deb biz duo qilar edik. Shu kunni siz otamizga yana qaytib berdingiz va birinchi kelib gapirgan gaplari, shaxsan menga gapirgan gaplari shu bo'ldiki, sizni ota deb gapirardilar. Ota meni 40 yoshimni qaytarib berdilar, shoh deb. Otam yig'lab gapirdilar. Biz ham sizni oilada, uyda ota deb gapiramiz aslida. Otalar bolam deb yonib o'tganlar, elni bizdan ko'proq sevib o'tganlar. Siz bitta uy qurib saranjom qiling. Elni otasiga oson tutganlar deb. Kecha Qo'gon tumanini prokurori 100 ming dollar bilan qo'lga tushdi. Men buni nima uchun elga aytayapman? Biz amalda mana bu ham prokurorda o'zini harakati bilan bunday narsalar amalga oshayaptiki, bu o'zi kurashchi bo'lib, uni xodimi o'g'ri bo'lsa, dardimizni kimga aytaylik? 3 kun oldim menga aytdim. Aytdim, indamanglar, oxirgacha u ertaga suddan qaytmash kerak bu narsa dedim. Sekin, sekin, sekin 200 ming dollarda gaplashgan. 91'ini olib kelyapti. Yo'q, narigisini ham olib kelasan deyapti. Uni ham indamanglar dedim. Sekin, yana 3-chi kuni 91'ini olib keldi-da, 101'ini olib kelinglar deyapti. Endi yana mayda-chuyda bo'lmasin-ku, onini o'rtadagi vositalar olib qo'yapti. Yo'q deydi vositachi, onini ham menga olib ketdi deydi nohisob prokuror. Mana bosh prokurorimiz shu yerda o'tiribdi, Buxoroga borib ishdan oladi. Ikkinchi narsa, Xujarada, Buxoroda 12 ta balaga dars beryapti. Uni ham sekin hozir bu bilan juda katta kurash olib boryapmiz. 12 ta balaga ham direktor 6 oydan birin 5 baho qo'yib kelyapti. U hujrada topgan nomaqul pulini maktab direktoriga beryapti. Mana bizni jamiyatimizda qanday illatlar bilan biz kurashyapmiz. Bu illat bu. A o'sha maktab direktori vijdoni bormi yo'qmi? Maktabga qachon e'tibor bergan? Maktabda oylik domlani oyligi qanday edi? Direktorda sharoit qanday edi? Maktab direktori tugul muallim bilan salomlashmay qo'ygan-ku biz. Kecha men maktabga nimaga bordim kech bo'lsa ham prezident maktabga borishga vaqt topayapti nimaga hokim vaqt topmaydi